kichkinagina shunda qo'shib ketaman soyani narxini bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lab qo'yishgan. Bazaviy hisoblash miqdori o'sish xususiyatiga ega. Albatta. U bugun 330 ming bo'lsa, 2 yildan keyin 850 ming bo'lishi mumkin. Albatta. 5 yildan keyin biz 8 baravarda 850 mingdan olamiz. Yana o'sha 7 million, 8 million. Savol, o'shanda yana iltimos chiqamizmi? Tonirovka narxini tushirib beringlar deb. Uni tushirganimiz, lekin bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lab qo'yganimizni orqasidagi mantiqni izlab topa olmayapman. Juda ko'p adabiyotlarni titkiladim, mantiq ko'rmayapman. Bazaviy hisoblashga, bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lashi nima hojati bor edi? Uni tannarxi yo'qda. Siz oyna qoraytirganlik uchun oladigan ruxsatnomangiz tannarxi yo'q. Mana bu noutbukni tannarxi bor. Qaysi texnik detal narxi oshganligi uchun uni narxi o'zgarib turadi. Ammo bir varaq qog'ozni qanday tannarxi borki, u bazaviy hisoblash miqdoridan biriga o'sib borish kerak har yili. Go'sha tannarxi bor, choy tannarxi bor. Mavsum yomon keldi. Choy biznes yaxshi bo'lmadi yoki bo'lmasam qanaqadir o'g'itlar narxi oshib ketib qolib, kartoshka narxi oshib ketdi deylik misol uchun. Tannarxga bog'liq, ammo tonirovka uchun berilgan ruxsatnomani tannarxi yo'q. U o'sish kerak emas, u qat'iy bo'lish kerak. Tonirovka narxi 1 million so'm bo'ldi. O'zgarish kerak emas. Keyingi yil ham undan keyingi yil ham o'zgarish kerak emas. Bir xil turish kerak. Albatta, u soyaga berilgan ruxsatnoma, uni siz shaxsan o'zingiz pul to'lab olasiz. Qog'oz ham sizning qog'ozingiz bo'ladi, printerdagi rang ham sizniki. Siz pul to'laysiz, plyonkani ham o'zingiz pulingizga sotib olasiz, o'zingizni pulingizga o'rnatasiz. Albatta. Savol, hukumatning nech puli ketyapti? Mana shu protsessdan. Bir shuman pul ketgani yo'q, lekin nega tonirovka uchun ruxsatnomani narxi oshib borish kerak yil sayin? Hozir mana 2 million 400 da 340 ming bo'ldi bazaviy hisoblash miqdori. Hisoblang. Hozir 2 million adashmasam 720 mingga chiqdi. Oshyapti. Tonirovka narxi oshyapti. Hadimay 3-4 millionlik darajaga chiqib oladi. Yillar o'tib 10 million bo'ladi, 15 million bo'ladi. Keyin yana iltimos qilib, yana challenge qilishga majbur bo'lamizmi demoqchiman. Ya'ni birdaniga bu masalani yakuniga yetish mumkin, uzil kesil hal qilish mumkin edi. Nuqta qo'y. Bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lash kerak emas. Maktabga Milliy gvardiya kiyimida kelgan xodim soxta bo'lib chiqdi. Gap shundaki, joriy yilning 5-mart kuni Guliston shahrida joylashgan 8-chi sonli maktabda qorovul o'zining xatti-harakatida shubha uyg'otgan Milliy gvardiya kiyimidagi shaxsni kirish joyida to'xtatadi. U soxta guvohnomasini ko'rsatib, maktabga kirish kerakligini aytadi. Maktab ma'muriyati ham ushbu shaxsni muqaddam uchratmagani va maktabga biriktirilmaganini aytishadi. Milliy gvardiya xodimi tomonidan ushbu shaxs ogohlantirilib, undan qalbaki guvohnomani topshirilishi so'ralganda, u xodimlarga qo'pol munosabatda bo'ladi. Bu ham yetmagandek, xatosini tan olmasdan faol qarshilik ko'rsatishga uringan. Shunday bo'lsa-da, uning bu kabi nojo'ya harakatlarining salbiy oqibatlari qayta tushuntirilgan holda tinchlantirilgan. Olib borilgan tekshiruvlar davomida ushbu shaxs Guliston shahrida joylashgan 6-chi sonli maktabning 11-chi sinf o'quvchisi ekani ma'lum bo'lgan. Ushbu fuqarodan Milliy gvardiya xizmat kiyimi va soxta guvohnomasi olib qo'yilgan. Hozirda Guliston shahar prokuraturasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Samarqand davlat universitetida talabaga tuhmat qilib qamatishmoqchi. Qamatishganda ham qopti yomon, juda ham bir og'ir bitta jinoyatni bo'yniga qo'yib tuhmat qilib qamatishmoqchi-da. 3 4 domla bilan bitta g'od degan bitta dekan bor. Mirzayev O'ktam degan. Odam bu darajada bo'lish uchun bitta bolani, yosh bolani qamatish uchun seriozni statsiya bilan bo'yniga qo'yyapsizlar. Bu o'sha prezident sayloviga qasamiyod bo'ladigan kun. O'sha kuni bu ommaviy tartibsizliklar qilgan, shunga o'xshagan yana narsalar bir dunyoq yozib qo'yibsizlar. Ommaviy tartibsizlik qilgan, ommaviy harakatlanish qilgan va sizlarni ham uyingizda bir farzandingizlar bordir, to'g'rimi? Yoki kelajakda bo'lar, uyalmaysizlarmi, Xudodan qo'rqmaysizlarmi bu darajada qilishga? Menda kerak bo'lsa o'sha zapslargacha bor. Sizlar o'sha sutga 2-3 ta odamni chaqirmasdan yo'q kelmagin degan joylargacha bor. Bu bir, ikkinchidan birikta talabalar ge san davay mashin ustidan yozib bergin deganligicha zapslargacha bor. O'sha qizlarni o'zi, talabalarni o'zi menga aytgan. Zapslargacha turibdi. Xudodan qo'rqinglar. Men shu narsani bildimki, sizlarni Samarqand davlat universitetining rektori ham juda ham bir nima deydi. Yo, farqi yo'q inson deymizami, yoki de umuman bir qo'rqmaydigan odam deymizami bunaqa narsalardan. Kim sizlarni orqangizda tanka kim turibdi? Men mashin narsa bo'yicha, mashinni Shohruh masalasi bo'yicha men prezidentgacha chiqmoqchiman. Men bu narsani oxirigacha olib boraman. Siridagi insonlar umuman etib bo'lish kerak emas.